billahi mina <test> shaytoni razim bismillahir rohmanir rohiym mahmudova mahmudova degan kishi hijobda bo'lmagan ayolni namozi va ro'za va boshqa ibodatlari qabul bo'ladimi debdilar uni qabul qilish qabul qilmaslik vazifasi olloh subhanava taoloni o'zini zimmasida bu mavzularda hmm, biz bir narsa ayta olmaymiz lekin biz bilgan narsaga ko'ra alloh subhana taolo ikkita yelkamizga ikkita farishta qo'ygan ikkita qo'ygan nimaga bittasi savoblarni yozadi e, bittasi gunohlarni yozadi agar ba'zi gunohlar sababli ba'zi savoblar o'chib ketadigan bo'lganda edi bitta farishtani qo'yib qo'yib savob yozsa savobini gunoh yozsa gunohini o'chir deb qo'ya qolardi gunoh qilgan tomondagi farish ya'ni gunoh amallarni yozib turgan farishtani ham qo'lida kitob bor savob amallarni yozib turgan farishtani ham qo'lida kitob bor bu ikkalasi qiyomat kunida insonni e, mezoniga qo'yiladi mezon ikki pallalik o'shaning uchun ikki pallalik gunohlari e, pallasi va savoblari pallasi tortiladi gunoh ko'p bo'lsa jazosini oladi savob ko'p bo'lsa ajrini oladi bir birini yediryuborishlik yo'q ba'zi holatlarda hadislar bor misol uchun masjidga tashalgan qadamlar gunohlarga kafforat bo'ladi boshqa boshqa degan bularni ham ulamolar yig'ib kilib aytishganki kafforat o'sha bosadi degani insonda gunohlar bor o'sha gunohlarni og'ir gunohlarni ba'zi savoblar og'irligi bilan bosib yuboradi shu kafforat ma'nosi degan ma'noni ham aytishgan bu bu ma'noda ikkinchidan bu degani gunohni ham qilib yuraversin savob ham ishlayversin deb degan gapdan gunohga yo'l ochishlik ma'nosini tushunmaslik kerak imkon qadar sekin sekin tushuntirish kerak namoz o'qiyapti alhamdulillah ro'za tutyapti alhamdulillah ota onasiga yaxshilik qilyapti zakot beryapti boshqa ibodatlarni qilib yuribdi yaxshi alhamdulillah lekin unga aytish kerak yana ro'molingizni o'rab olsangiz yana ham mukammallashadi ibodatingiz yaxshi e, xulqli bo'lsangiz yanayam muamm e, mukammallashadi falon narsani tashlasangiz yana ham mukammallashasiz deb to'g'ri ma'noda hikmat bilan unga chiroyli chiroyli gaplar bilan tushuntirish kerak hikmat orqali qilish kerak bunaqa narsalarni chunki juda ko'p oilalar e, islom ta'limoti bilan o'smagan juda ko'p oilalar bor rusiy tarbiya olgan oilalar qancha qancha oilalar bor zamonaviy ularni aqllari butun ilmlari yaxshi lekin islomiy axloq islomiy tushunchalarni yoshliklaridan o'qishmagan aytsangiz qabul qiladi sekin sekin tushuntirsangiz u axloq bilan u zehn bilan u farosat bilan boshqa odamlardan ham o'tib ketishi mumkin shuning uchun har bir inson xazina hisoblanadi o'sha xazinani o'zidagi gavharlarni ocha bilish kerak o'shanga intilish kerak san ro'mol o'ramagansan senin namozing namoz emas demaslik kerak san namoz o'qimaysan ro'za tutma ro'za tutishing bir pul demaslik kerak ro'za ham tutavering yaxshi sekin sekin namozni ham boshlab oling deyish kerak bu demak ikkala gap ham bitta og'izdan chiqadi shunga e'tibor qaratish kerak azbillah mina shaytoir raim